Dunyoda sodir bo'layotgan eng so'nggi xabarlar bilan e'tiboringiz markazida RTV UZ kanali. Rossiya Tolibonni terrorchilar ro'yxatidan chiqarish masalasini ko'rib chiqishni yakunlamoqda, dedi Bortnikov. Bortnikovning boshqa bayonotlari. Kroksdagi teraktni sodir etganlar maxsus Rossiyadagi tojik diasporasidan yo'llangan. G'arb Rossiyaga qarshi kiberoperatsiyalarni kuchaytirdi. NATO Kiyevning muvaffaqiyatsizliklari fonida uni sabotaj va terrorchilik urushini kuchaytirishga undamoqda. Washington va London kuratorlari Ukrainaga tinchlik o'rnatishni taqiqlashda davom etmoqda. Belarusiya chegaralaridagi provokatsiyalar Boltiqbo'yi davlatlari va Polshani mojaroga tortishga urinishdan dalolat beradi. Qo'shma Shtatlar va uning ittifoqchilari jangovar hududni Belarus va Moldovagacha kengaytirishga intilmoqda, dedi Bortnikov. Livan bosh vaziri ofisining ma'lumotlariga ko'ra, Eron tashqi ishlar vaziri o'z mamlakati Isroil tajovuzi qarshisida Livanni qo'llab-quvvatlashga tayyorligini yana bir bor ta'kidladi. Belgiyada NATOning sobiq bosh kotibi Stoltenbergga nisbatan Ukrainadagi mojaroni boshlashda ishtirok etish, NATO davlatlari xavfsizligiga tahdid qilish, tinchlikka qarshi jinoyatlar, bir guruh odamlarning hayoti va sog'lig'iga zarar yetkazish aybi bilan sudga murojaat qilindi. Ukraina va Rossiya o'rtasida og'ir janglar kechayotgan Xarkov viloyatidagi Valchansk shahri hozirda shunday ko'rinishga ega. Die Zeit nashrining xabar berishicha, Germaniya 4 yil ichida birinchi marta Scholz Putin telefon suhbatini tashkillashtirishni so'ragan. Ma'lum bo'lishicha, agar Rossiya tomoni rozi bo'lsa, unga tayyorgarlik bir haftadan ko'proq vaqtni oladi. Reuters axborot agentligi xabarlariga ko'ra, Dohada bo'lib o'tgan uchrashuvda Qatar, Saudiya Arabistoni, Birlashgan Arab Amirliklari, Bahrayn va Kuvayt vakillari Eronni Fors Kurfazi davlatlari davom etayotgan mojaroda mutlaqo betaraf qolishlariga ishontirishdi. Shuningdek, ular AQShga o'z havo bazalaridan Eronga hujum qilish uchun foydalanishiga yo'l qo'ymasliklarini aytishdi. AQSh davlat qarzi yangi rekordga chiqdi. Moliya vazirligi tomonidan e'lon qilingan so'nggi ma'lumotlarga ko'ra, AQSh qarzi 2024 yil 3-oktyabr holatiga ko'ra 35 trillion 677 milliard 760 million 638.035 dollargacha oshgan. Biden Isroilning Eron yadroviy inshootlariga ehtimoliy hujumini qo'llab-quvvatlamaydi. Javob yo'q. Menimcha biz isroilliklar bilan ular nima qilishlarini muhokama qilamiz. Ular javob berishga haqli, dedi AQSh prezidenti tegishli savolga javob berib. Saudiya Arabistoni Isroil bilan diplomatik munosabatlar o'rnatishga rozi bo'lishi mumkin. Faqat agar AQSh prezidentligi saylovida Tramp g'alaba qozonsa. Agentlik manbalariga ko'ra, Qo'shma Shtatlardagi saylov poygasi Harrisning g'alabasi bilan yakunlangan taqdirda ham Saudiya Arabistoni va Isroil o'rtasidagi munosabatlarni normallashtirishda muvaffaqiyatga erishiladi, ammo bu holatda Isroil bilan bitim tuzish ko'proq vaqt talab qilishi mumkin. Shimoliy Koreya Janubiy Koreya tomonga yana axlat sharlarini uchirdi. Juma kuni Shimoliy Koreya Janubiy Koreya tomon yana axlat sharlarini uchirdi. Bu holat may oyi oxiridan beri ketma-ket 24 marta yuz berdi, deb xabar beradi Yonhap. Bu Janubiy Koreya tomonga 100 ellikdan ortiq shunday sharlar uchirilganidan 2 kun o'tib sodir bo'ldi. Shtab boshliqlari Birlashgan qo'mitasi fuqarolarga sharlarga tegmaslikni va yiqilib tushishi mumkin bo'lgan hollarda ehtiyot bo'lishni tavsiya qildi. Janubiy Koreya agar Shimoliy Koreya o'zining davom etayotgan axlat sharlari kompaniyasi bilan chiziqni kesib o'tsa yoki Janubiy Koreyaliklarga jiddiy zarar yetkazsa, kuchli harbiy choralar ko'rishga va'da berdi. So'nggi holat Pxenyan o'z kompaniyasini may oxirida boshlaganidan beri 24 marta yuz berdi. Uchrashga javoban Janubiy Koreya 21 iyul kuni ovoz kuchaytirgichlar yordamida tashviqot ko'rsatuvlarini qayta boshladi.